Mana xizmat safari bilan biz Qoraqalpog'istonda bo'lib turibmiz va bizga bir imkon bo'ldiki, mashhur Kemalar qabristonini ko'rish. Ulug'bek, mana bugun biz xizmat safari bilan Qoraqalpog'istonga tashrif buyurdik va xususan Mo'ynoq rayonida va bizni mana imkon bo'ldiki, bir juda mashhur joyga olib kelishdi. Shu makon haqida ikki og'iz gapirsangiz, nimalarni ko'ryapsiz, ichingizdan hozir nimalar kechyapti? Endi bu juda ham ayanchli hodisa. Bu yerga kelgan odam, har bir inson qandaydir bir o'zini yomon his qiladi. Chunki qabriston deganda tasavvur qiling, sizni ko'z oldingizda nima? Qabriston bu qandaydir bir nima joyi emas, to'y qiladigan, to'g'rimi? Mana hozir ko'rib turibsiz. Bu qabriston endi insonlar emas, kemalarning qabristoni. Nimaga bu simvolik sifatida shunday nomlangan? Chunki bu yerda avvallari hayot bo'lgan. Demak, biyo xilma-xillik bo'lgan, port bo'lgan. Hozirda suv ketishi sababli, suv keskin kamayib ketganligi sababli fojia. Shuni oqibatida biz hozir shu fojiaga yetib keldik. Mana kemalar ko'rib turibsiz. Bu faqatgina Qoraqalpog'iston yoki O'zbekistonga ta'sir qiladigan fojia emas, balki dunyo miqyosidagi global fojia desak mubolag'a bo'lmaydi. Nima uchun? Chunki hozir bizga Norvegiyadan shunaqa ma'lumot yetib kelgan. Norvegiyadagi muzliklarda aynan shu tubdan chiqayotgan qum zarrachalari ularni Norvegiyani muzliklarigacha yetib borgan. Bu nimadan dalolat beradi? Buni oqibatida aziyat chekadi kim? Siz bilan bizning farzandlarimiz, dunyo miqyosidagi insonlar, hammasi shuning uchun bu yerga butun dunyo hozir e'tiborini qaratmoqda Orol dengizi fojiasiga.